DJ Rustambek. Begingizni qadrin biling ey ayollar. O'z qadriga yig'lasa kecha kunduz, osmonlarda tebranadi hatto yulduz. Yoz ham tugab barg to'kilib keladi ko'z, go'yo qishdek chaqib olar yaxlagan muz. Begingizni qadrin biling ey ayollar, moli dunyo o'tkinchi bir xom xayollar. Yaxshi ayol sultonini ko'kka qo'yar, yomonlari juda erta yerga ko'mar, ba'zilari uyalmasdan loyga bo'yar, zahrin sochsa tilni hatto ko'zni o'yar. Begingizni qadrin biling ey ayollar, zibu zinat o'tkinchi bir xom xayollar. Peshonangiz joynamozda bo'lsa hamki, ro'za tutib qorningiz och qolsa hamki, toki erni roziligini ololmaysiz, jannat hidini siz ayollar bilolmaysiz. Begingizni hurmat qiling ey ayollar, molu dunyo o'tkinchi bir xom xayollar. Umr o'tar ko'z ochilib yumgunicha, yoshligingiz o'tar bo'lmas g'uncha, chiroyingiz ketar bir kun tong otguncha, kech bo'ladi vaqt g'animat o'ylaguncha. Begingizni qadrin biling ey ayollar, zibu zinat o'tkinchi bir xom xayollar. Jannat mushtoq erni rozi qilganlarga, labbay deya shirin so'zni bilganlarga, gap qaytarmay tilni doim tiyganlarga, ayolga xos liboslarni kiyganlarga. Begingizni hurmat qiling ey ayollar, molu dunyo o'tkinchi bir xom xayollar. Yer yuzida qancha bevalar bor, bechoralar sabr qilib o'tmoqda zo'r. Noshukurlar erlarini qiladi xor, oxiratda buning uchun javobi bor. Begingizni hurmat qiling ey ayollar, zibu zinat o'tkinchi bir xom xayollar. Qanday yaxshi bu dunyoda duo olish, o'zgalarni tillarida butkul qolish, o'z yoriga hurmat bilan nazar solish, jannatlardan o'zi uchun joylar olish. Begingizni hurmat qiling ey ayollar, molu dunyo o'tkinchi bir xom xayollar. Kimki qilsa bu dunyoda erni rozi, oxiratda og'ir bo'lar savob tarozi, qiyomatda Alloh unga bo'lar qozi. Jannatga kel, eshitilar hurlar ovozi. Begingizni hurmat qiling ey ayollar, zibu zinat o'tkinchi bir xom xayollar. Miroj kecha Rasululloh minib otga, mo'jizalar ko'rganin oldim yodga. Ko'rganmishlar jannatda ko'p hurlarni, do'zaxdagi azoblangan ayollarni. Begingizni hurmat qiling ey ayollar, molu dunyo o'tkinchi bir xom xayollar. Qarasalar do'zaxdagi ayollarga, tillardan osilgancha turarmishlar, erlarini roziligini ololmaganlar, ba'zilari sochlarini yularmishlar. Begingizni hurmat qiling ey ayollar, zibu zinat o'tkinchi bir xom xayollar. Rozi qiling shu bugundan eringizni, bilmasinlar o'tmishdagi siringizni, shirin qiling endi doim tilingizni, ko'ksiga qo'ying ikki qo'lingizni. Begingizni hurmat qiling ey ayollar, molu dunyo o'tkinchi bir xom xayollar. Jannat ahli to'la bo'lsin ayollarga, chek qo'yinglar o'tkinchi bir xayollarga, rozi bo'lsin sizdan doim erlaringiz, qolib ketsin shu dunyoda sirlaringiz. Begingizni qadrin biling ey ayollar, zibu zinat o'tkinchi bir xom xayollar.